Assalomu alaykum hammalaringizga, hurmatli va aziz mehmonlarimiz. Mana shu xonadonimiz tashqarisiga Shafot opani chaqirib berishlaringizni iltimos qilib qolamiz. Kim chaqirib beradi bizga bugun? Keling marhamat, Guldiroz qarsaklar bilan xonadonimiz tashqarisiga Shafot opani taklif qilamiz. Keling marhamat. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Assalomu alaykum yana bazo. Shafot opa yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizni bugungi shukronakunuz bilan, sizni bugungi tavbalik ayyomingiz bilan tabriklash maqsadida millionlar muxlislarni qalbiga sekin-asta o'zini bilan kirib kelayotgan mehribonimdan tabrik loyihasi sizni qarshingizda turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi shukronakuningiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Rahmat. An-anamizga sodiq qolgan holda hammaga beradigan savolimizni bugun sizga ham bermoqchimiz. Qarang, bugun xursandchilik kuningiz, yaxshi kunlaringizdan bir kuni. To'g'rimi? Bugungi mana shu tavallud ayyomimiz komandamiz a'zolarini bugun sizni xonadoningizga kimning tashabbusi bilan hozir qarshi turibmiz. Mana javob beramiz. Farzandlarimiz. Nechta farzandingiz bor? 4ta xudoga shukr. 4ta farzand. Kimlar? Ismlar bilan salaming farzandlar. Bitta kelinim bor. Kelin demayman, kelinimni ham qizim deydi. 4ta farzand. 3ta domotimni ham o'g'lim hisobiga qo'shaman. Allohga ming bora shukr. Kimlar? Ismlar bilan sana bering farzandlaringizni. Mana bosh farzandim Hayrat. Ikkinchisi qizim Shahnoza. Uchinchisi Dilnoza. Uchinchisi Mehrinso. Ana kelinim Gulmira. Ilonchilarni tani joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Nima niyatlar bo'lsa shularni amalga oshsin iloyim, niyatlarim. Alloh shularni ham mo'ljallarga yetkazsin iloyim. Sizlarga ham katta rahmat bo'lsin. Rahmat. 4 nafar farzandim bor deb aytdingiz. Qarang, hammalar bugun shukronakunizga tashrif buyurishgan. Qaysi farzandingiz sizni ko'proq yaxshi ko'radi? Hammasi yaxshi ko'radi. Bittalar bo'ladi-ku, alohida ajratib turadigani yurakka yaqini. Qaysi farzandingiz onajonlarga ko'proq e'tibor bo'lishadi? Bitta o'g'lim bor. O'ntani bittasi, Allohga shukr. Endi bittalarni tanlab olamizmi? Bitta farzandni bizani asosiy tashlashimiz qaysi bo'ladi? Bo'lsin. Ana shu deyish kerak. Qolgan farzandlaringizchi? Ular yordamchisida. Farzandlari baribir bir-biridan ayrilmadik, to'g'rimi? Ha, Allohga shukr. Aytdim-ku, domotlarim xuddi o'g'limday. Allohga ming bora shukr. Xudoga shukr. Bugungi xursandman. Bugungi shukronakunizga, bugungi xursandchilik kuningizga hozir ismlarni sanab o'tgan barcha farzandlaringiz bizni jamoamizni sizni xonadoningizga taklif qilishgan. Bitta qarsak chalib qo'yamiz farzandlarni ajoyib tayyorlagan syurprizlarga. Bugun biz uchun yaqin bo'lgan oila a'zolarimiz, jannatimiz, onajonimizning tavallud ayyomlari, xursandchilik kunlari. Bugungi mana shu shukronakunlarda biz farzandlarni onajonimizga bir kunlik rahmatimizni yetkazib, kayfiyatlarini ko'taringlar. Yaxshi ko'rishimizni aytinglar. Onajonimiz uchun hamma narsaga tayyormiz. Bir narsani so'rab qolamiz. Biz farzandlarni onajonimiz duo qilishdan charchamasalar, biz ham ularga mana shunaqa kayfiyat, xursandchilik ulashishdan hech qachon charchamaymiz deb aytdi farzandlarimiz. Xursandmisiz, Shafot opa? Allohga shukr. Kayfiyat ko'tarildimi o'zgina? Bora xursandman. Allohga shukr. Shularni bo'riga shukr. Bugun Shafot opa, biz ham bir narsadan xursand bo'ldik. Qarang, mehribon farzandlar tomonidan onajonlariga shunday mehr ko'rsatildi. Farzandlar tomonidan onajonlariga shunday e'tibor ko'rsatilgan ekan, bundan buyog'a hozir ismlarni sanab o'tgan barcha farzandlaringiz bilan faxrlanib yurish kerak. Doimo mag'rurlanib yurish kerak. Tunlari bedor bo'lib aytgan allalaringizga, turmush o'rtog'ingiz bilan birgalikda halol luqma terib, farzandlarimiz yesin. Farzandlarimiz yesin. Mana shu farzandlarimiz xalqimizga kerakli inson bo'lsin deb niyat qilib, farzandlarni katta qilibsiz. Bugun farzandlar ham niyat qilishibdi. Onajonimizni bugungi tavallud ayyomlarida bizni faqatgina bir kunlik rahmatimiz yetkazinglar. Nima gaplar bor farzandlarimizga? Bularga nimaiki yaxshi tilaklarim bo'lsa, iloyim shularga erishib yursin. Hammaginasini umri uzoq bo'lsin, rizqi butun bo'lsin, hammaginasi ro'zg'origa sog' bo'lsin. Nima niyatlar bo'lsa amalga oshsin shularni. Bularga katta rahmat deyman. Rahmat, qarsak chalib qo'yamiz farzandlarga bildirilgan ajoyib tilaklarga. G'ayrat aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizni ham farzandlaringiz bor, G'ayrat aka. Nechta farzandingiz bor?
3 nafar farzandni ota sifatida kamol to'ttirib katta qilamiz, to'g'rimi? Bugun sizning yaqin bo'lgan oilangizdan biri. Sizning bajoningizni Alloh ayollari. Sizdan bugun qaysi gaplar? Qaysi gaplar bilan bajonimizni ismimizni aytib rahmat qilamiz aka. Onamni ta'riflashni aytdim o'zim. Barcha yaxshi tilaklarim onam uchun doim boshingizga sog' bo'lsinlar. Uzoq umr ko'rsinlar. Shu farzandlarimizni boshingizga doim sog' bo'lsinlar. Yana muborak bo'lsin. Tabriklayman onajon. G'ayrat aka, sizdan bugun onajon sizni yaxshi ko'raman degan gapni eshitish uchun kelganmiz. Onajon sizni yaxshi ko'raman. Qarsak chalib qo'yamiz. Onajon sizni yaxshi ko'raman deb aytgan gaplariga. Shu bilan birgalikda farzandlar tomonidan sizga ham ajoyib chiroyli guldastor kiyamiz. Bu guldastor farzandlar nomidan guldaroz qarsaklar bilan Shahot opaga topshirib qo'yamiz hamda 3 kacha san'at tabriklaymiz deb qutlab qo'yamiz. Kelishdikmi? 1 2 3 Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Shahmoz opa keling aqira. Assalomu alaykum. Sizlar ham bugun ajoyib samimiy tayyor ishlamiz. Qaysi gaplardan bugun onajonimizni tabriklab xursand qilib qo'yamiz. Sizdan bugun qaysi gaplarni eshitamiz? Mana shu oilaga kelishingizga asosiy sabablardan biri oyijoningiz Shahmoz opa hisoblanadi, to'g'rimi? Uyim ishlarida, uy ro'zg'or ishlarida o'zlarini, bilimlarini, tajribalarini berib sizga mana shu xotga keltirguncha baribir qaynon sifatida azoblarni boshlaridan kechirganlar, to'g'rimi? Agar ruxsat bersangiz, sizlar ham bugun ajoyib tabriklar eshitmoqchimiz. Avvalambor assalomu alaykum. Hamma mehmonlarga xush kelibsizlar. Bugun oyijonimni tug'ilgan kunlari, mo'ljallari, ilohiy umrlari uzoq bo'lsin. Doim sog' bo'lsinlar. Oilamiz boshiga. Dadam yurlariga ham. Shuyimizni bosh. Oyijon sizni yaxshi ko'raman deb aytamizmi bugun? Yaxshi ko'ramiz oyijon. Bu tomonlarga eshitilmadi gapingiz, mehmonlarimizga eshitilmadi. Yaxshi ko'ramiz oyijon. Qarsak chalib qo'yamiz kelinlarni oyijon sizni yaxshi ko'raman deb aytgan gaplarga. Marhamat, Shahmoz opa sizdan bugun qaysi gaplarni eshitamiz? Qaysi gaplar bilan bugun onajonimizga rahmat aytib qo'yamiz? Avvalambor ammalarga assalomu alaykum. Mehmonlarimiz xush kelibsizlar xonadonimizga. Onajonimni ana bugun mechalik kunlari ham tug'ilgan kunlari. Ilohim 100 yoshlarga kirsinlar. Bu mechalarni ko'pini ko'rsinlar ilohim. Doim boshimizda sovuq bo'lsinlar. Nimaiki niyatlarimiz bo'lsa amalga oshsin ilohim. Doim boshimizga sovuq bo'lsinlar. Onajonimni yaxshi ko'raman. Onajon sizni yaxshi ko'raman. Qarsaklar bilan qo'llab quvvatlab turamiz. Rahmat. Dilnoza opa keling. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ey, bu onajon, sizni yaxshi ko'raman. Qarsak chalib qo'yamiz. Onajon, sizni yaxshi ko'raman deb aytgan gaplariga. Kenja farzandlardan ham bugun Mehnoz opadan ajoyib tilaklar eshitamiz. Sizdan endi akangiz hamda opalaringiz aytmagan tilaklarni eshitamiz. Qaysi gaplardan onajonimizga o'zimizni yaxshi ko'rishimizni aytib, o'zimizni bir kunlik rahmatimizni aytib qo'yamiz. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Onajon tug'ilgan kunlaringizni mubarak bo'lsin. 100 yoshlarga kiring. Doimo boshimizga sog' bo'ling. Qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Hurmatli va aziz mehmonlarimiz farzandlarni ajoyib bildirilgan tilaklariga. Xursandmiz Shahmoz opa. Nimaga yig'layapsiz? Farzandlaringizni duo qilishdan charchamasangiz, bular ham sizlarga mana shunaqa quvonchlashdan, kayfiyat ulashdan hech qachon charchamaydi. Bugun ushbu xonadonda Shahmoz opani ajoyib tavallud ayyomlari, yaxshi kunlardan bir kunlar ekan. Hurmatli mehmonlarimizdan yana kimdan samimiy tilaklar eshitamiz? Oila a'zolarimiz.
qarindoshlar. Kelinglar marhamat. Assalomu alaykum hammalaringizga. Ruxsat bersangiz singillar shoira opa ham bugun ajoyib tilaklar eshitamiz. Kelganlarimiz singillar shoira opa. Olsinlar. Mayli olsin singil. Marhamat. Keling. Rahmat. Qarsaklar bilan qo'llab quvvatlab turamiz aziz mehmonlarimiz. Yana kimdan tabriklar eshitamiz bugun? Hurmat qilib shuncha aziz mehmonlarimiz kelishgan ekan. Kelinglar marhamat. Assalomu alaykum. Rahmat. Zayikta olsun. Qolgan ovsinlar qayerda? Bugun hamma kelgan ovsinlar? Yo'qda. Ikkitalari qolgan ovsinlar. Ana qolganlari borlar. Tabriklayman. Yuzga kiring. Ammo kim yo'l bo'richa o'tiring. Qam ruhi hamma. Hamma qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz ovsinlarni bildirilgan qulaylarga. Rahmat. Biz farzandlar musofirchilikda bo'lamiz, mehmondorchilikda bo'lamiz. Qayerda bo'lsak ham onajonimizni judayam yaxshi ko'ramiz. Kelgusi shukronak kunlarda, kelgusi xursandchilik, yaxshi kunlarda xudo xohlasa bundan-da ajoyib, bundan-da yaxshi bo'lgan surprizlardan onajonimizni duolarini olishni niyat qilib qo'yganmiz deb aytib farzandlar. Yana nima gaplar bor farzandlarimiz? Bugun bizani asosiy tashkilotchilarimiz hozir sizning qarshingizda turishdi. Nima niyatlari bo'lsa shularni Elohim hammaginasini tani jon so'g'isin birinchi. Bachalarning huzurini ko'rsin. Ana menga qilibdi Elohim bularni ham bachalari shunday kunlarga ularga ham xuddi shunday yaxshi kunlarga nasib qilsin bularga ham shunday kunlar. Nima yaxshi tilaklarim bo'lsa shularga. Qarsak tarif qo'yamiz farzandlarga bildirilgan tilaklarimizga. Rahmat. Hozir aytganimizdek farzandlarni duo qilishdan charchamanglar. Sizlarning duolaringiz bilan tirikmiz. Sizlarning duolaringiz bilan hayotga bo'lgan yashashlarimiz ortadi. Shu bilan birgalikda Shahar Topa bugungi shukrona kuni kayfiyatini yanada ko'tarish maqsadida oldimizda turgan ulkan ayiq qo'llarimizni raqsga tushish uchun olib kelganmiz. Maxsus siz bilan raqsga tushish uchun. Qaysar shoya bugun siz boshchiligingizda raqsga tushamiz. Bormi sizga taklif? Qaysar shularni mazza qilib eshitasiz. Qaysar shularga mazza qilib raqsga tushasiz oilalar orasida. Kirli boynay